Barchangizga assalomu alaykum qadrli millionlar o'yinishqibozlari. Futbol olami kanaliga xush kelibsiz. Do'stlarim, hozir sizning e'tiboringizga dunyo futboli va futbol dunyosida yuz berayotgan eng so'nggi yangiliklarni yetkazib o'taman. Siz esa ushbu video uchun bittagina like'ni bosib, kanalimizga yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Ekran oldiga qulayroq joylashib oling, yangiliklarni boshladim. Rasman Luis Suarez endi Messining jamoadoshi. Inter Miami klubi Gremi hujumchisi Luis Suarez transferini e'lon qildi. Oldinroq insider Fabrizio Romano 37 yoshli urugvaylik futbolchi yana bir mavsumga uzaytirish imkoniyati bilan 1 yillik shartnoma imzolash haqida xabar bergandi. Luis Suarez 2023 yilgi mavsumda 33 o'yinda 17 ta gol urdi va 11 ta golli uzatmani amalga oshirdi va Braziliya chempionatining eng yaxshi futbolchisi deb topildi. Suarez yangi klubida o'ziga raqam tanladi. Kutilgandek hujumchi Luis Suarez Inter Miami jamoasiga kelib qo'shildi. 36 yoshli urugvaylik futbolchi MLS jamoasi uchun 9-chi raqamli libosda maydonga tushadi. Tegishli suratlarni Inter Miami matbuot xizmati e'lon qildi. Eslatib o'tamiz, Inter Miami'da Suarez Barselonadagi sobiq jamoadoshlari bilan birgalikda yana birlashdi. Gap Leo Messi, Sergio Busquets va Jordi Alba haqida ketyapti. MLS'ning navbatdagi mavsumi fevral oyining 2-chi yarmida boshlanishi rejalashtirilgan. Tarkibning kuchayib borayotganini hisobga olsak, Inter Miami o'z oldiga yuqori maqsadlarni qo'yishi mumkin. O'tgan mavsumda jamoa hatto play-offga ham chiqa olmadi. Videoroligimiz hamkori 1xbet xalqaro bukmekerlik kompaniyasi. Eng katta koeffitsentlar, tezkor to'lovlar va eksklyuziv bonuslar. Bizning promokodimiz orqali ro'yxatdan o'tgan obunachilarimiz uchun 300 dollargacha bo'lgan bonuslar. Bularning barchasini qo'lga kiritish uchun kommentariyadagi ssilka orqali ro'yxatdan o'ting. Promokod FUT65. Cristiano Ronaldo 2023 yilda o'zining 51-chi golini urdi. An-Nasr hujumchisi Saudi Arabiston chempionatining 18-chi turdan o'rin olgan Al-Ittifoqqa qarshi o'yinda penaltini golga aylantirdi. Bavariyadan Harry Kane va Paris Saint-Germain'dan Kylian Mbappe Portugaliyalik futbolchidan ko'proq 52-tadan gol urishdi. Manchester City hujumchisi Erling Haaland hisobida esa 50-ta gol bor. Do'stlarim, bugungi videoroligimiz orqali sizning e'tiboringizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Futbol olami kanalida onlayn qoling.